Assalomu alaykum azizlar. Salomatmisizlar? Ko'rishganimizga ham ancha bo'ldi. Anchadan beri yozyapman-ku, lekin kamera qarshisida gapirganimga ham ko'p vaqtlar bo'lib ketibdi. Marhamat, endi bugun bitta hikoyatni ko'rib chiqamizda, inshaalloh gaplashamiz. Demak, hikoyat she'r tarzida aytiladi. Hikoyat xalqniki va she'r muallifi esa o'zim. Demak, sarlavhasi Podshoh va qul hikoyati. Bir kuni podshoh va qul chiqdi dengiz sayriga. Kemadan qo'rqib butkul qulni bosdi tahlika. Kema har chayqalganda qo'rquvdan dodlar edi. Bitta qulning dastidan vahima qoplar edi. Ushbu holni ko'p o'ylab bir vazir yechim berdi. Qulni arqonga boylab dengizga uloqtirdi. So'ngra tepaga darhol tortishganida qul bildi. Butun bir dengiz aro eng tinch joy shu kemadir. Bundan xulosa nima ekanini aytaman. Qul kimu, nedir kema? Endi bayon etaman. Qul ba'zi bir insonlar, dengiz esa hayotdir. Tinchlik va sog'lik kema, sayohat esa taqdir. Borida qadrin bilib yashasak muammo yo'q. Yo'qotgach afsus qilib yashaydigan ko'p biroq. Alisher, bu hikoyat ma'nosini chaqdingmi? Tushungan bo'lsang shoyat nolamaysan taqdirdan. Demak, hikoyat yakuniga yetdi. Endi esa ozgina gaplashamiz inshaalloh. Demak, ko'rganimizdek, bu yerda albatta qul ham, kema ham majoziy ma'noda qo'llanmoqda, ya'ni o'z ma'nosida emas. Demak, qul nima ekan va nedir kema? Bu yerda qul xuddi ba'zi bir insonlar singari, ya'ni o'zida bor kemasiga, ya'ni o'zida bor sog'ligiga, boyligiga ahamiyat bermaydi-da, lekin yo'qotgandan keyin afsus qiladi. Ya'ni atrofiga o'zini taqqoslaydi, ularning puliga, yurish-turishiga, balki chiroyiga, boshqasiga qiziqadi-da, lekin o'zida borini qadriga yetmaydi. Ya'ni baxtli insonlar hammasi deyarli bir xil, baxtsizlarni esa hammasini o'z sabablari bor. Ya'ni baxt insonni o'zini ichidan keladi. Ya'ni baxt inson o'zi ko'rganicha baxtli bo'la oladi. Ya'ni baxtli bo'laman degan odam xolasi V-likda baxtli bo'lib yuradi. Baxtsiz esa G-likda ham baxtsizligicha qolaveradi. Demak, qisqaroq qildim imkon qadar. Rahmat kattagan, salomat bo'linglar.